assalomu alaykum azizlar sizlar bilan men ergashev mahmud siz ergashev mahmud kanalini tomosha qilyapsiz bugungi mavzuyimiz asakada bo'lib bölü bölü o'tgan pichoqbozlik haqida ne o'ylab qarasiz bundan bir o'n yilch oldin birov birovni pichoqlab qo'yibdi yo urushga borgan ekan pichoq yebdi degan gaplar bo'lmad mana ж <laughs> oradan o'n yil o'n besh yil o'tdi xuddi shu narsa bo'lyapti kundan kunga yoshlar to'g'risi yoshlardan chiqyapti bu narsalar o'ziga ishonmaydimi o'ziga ishonmagani uchun yonida pichoq olib yuradigan bolalar juda yam ko'payib ketdi pichoq dubinka shunga o'xshash оружие narsalar bularga endi ichki ishlar xodimlarimiz aniq bir chora ko'rishi shart kerak bo'lsa har bitta o'tayotgan odamni tekshirib bozorda bo'lgan voqea bu bundan, e, an, bundan adamlar, oğladı, bir o'n besh kun yigirma kun oldin ham toshkentda bo'lgundi unda ham juda katta pichoq ovozlik bo'lgan mana shunaqa odamlar o'ziga ishonmay ketyaptimi shu pichog'iga ko'tarib oladi anaqa qilib o'ynatib yuradi deydiyu kichkina pichoqni olib olib xuddi shunaqa bo'lyaptidab ko'rib hayron qolasizda nima qilasan birovni o'ldirib qo'yishi mumkinda salnito'roq joyiga tegsa tochka bochkasiga qilib payti bo'ladi shu bilan umri ketdi misol rosa bo'lsa osha bolalar o'n yetti yigirma yasharlik bolalardi juda ko'p shu pichaq ko'tarib yurgan bolalar shunaqa bo'ydag'i bolalar o'ziga sig'may ketayotganligi uchun pichaq ko'tarib o'ziga lekin o'ziga sig'may ketadi hayron qolasiz shunaqalar erkak dadang qilgan ishni qil dadang bunaqa qilib yurmagandir misol yuztadan bittasini dadasi shunaqa qilib yurgan bo'lishi mumkin u ham mumkin lekin hozirgilar yoshlar tut bo'lib ketyaptida nima qilasan agar o'zingga javob berolmasang kuching yetmadimi erkak bo'lib tan ol haqiqatda aka kuchim yetmadi uka kuchim yetmadi senga deb u pichoq ko'tarib seni obro'ying ko'tarilib qolmaydi hech qachon nabоrot bor obro'yingni ham tushiradi pichoqpolvon deb chiroyli qilib laqab qo'yisha oladi bizda shunaqa bizni tanishlarda bunaqa narsalar kuzatilmagan to'g'risi men qishloqda yashaganim uchun qishloqda kam bu narsalar asosan shaharda shaharni mayda mayda bolalari chiqib olib pichoq ko'tarib yuradigan bo'lib ketgan bularga ham endi bir chora bordir nima deymiz endi ichki ishlar xodimlaridan bularga ham qanaqangidir choralar ko'rishini tilab qolamiz bu narsa misol o'n yetti o'n sakkiz yashar bola dadasi ota <coughs> onasi katta qilib voyaga yetkizib o'zi yemay yedirgan bolalarde pichoqlab ko'pi ko'p bo'lyapti ko'p bo'lib qolyapti ko'p misol o'n sakkiz o'n to'rt endi dadasiga yordam beradigan paytda dadasidan yelkasidan yukini oladigan paytda shu bir ikkita chichqaqlarni deb shu o'lib ketyapti umi zomon bo'lyapti endi u bolani ham sababi boru lekin u bola misol o'layotganlar kamdan kami qo'lida pichoq bo'ladi ko'proq pichoq yeb o'ladi chunki ularda sal bo'lsa ham g'urur erkaklik g'ururi bo'ladida hozirgilarda bilmadim bu narsa juda yo'qolib ketyapti erkaklik g'ururi degan narsa ras kuching yetmadimi tan ol nima qilasan pichoq ko'tarib azizlar hozir mana videoni qo'yib beraman xudo xohlasa o'zingizlar ko'rib baho berasizlar kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar sizlar bilan men ergashiv mahmud bo'ldi javob beraman. Það er mjög til því að það er svona fyrir.